Sentyabr oyidan Toshkentda sayyohlik politsiyasi ish boshlaydi. Yurtimizdagi sayyohlikni rivojlantirishga oid keng ko'lamli chora-tadbirlar dasturida turistlarning xavfsizligini ta'minlashga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, joriy yilning iyun oyidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi qoshida xavfsiz turizmni ta'minlash bo'linmasi ish boshladi. Xabarlarga ko'ra, ayni kunda avtobuslar, avtomobillar, skuter va mototsikllar ishlashga shay. 2019 yil sentyabr oyiga kelib, tashkiliy ishlar nihoyasiga yetadi va Toshkentda sayyohlik politsiyasi tuzilmasi to'liq tarkibda shakllanadi. Ushbu bo'linma shahrimizga kelayotgan turistlarning xavfsizligini ta'minlash hamda sayyohlik obyektlarida jamoat tartibini saqlash vazifasini bajaradi.